Bugun mamlakatimizda xotira va qadrlash kuni va 2-jahon urushida qozonilgan g'alabaning 75 yilligi keng nishonlanmoqda. Ushbu shonli sana munosabati bilan bugun poytaxtimizda yangidan barpo etilgan g'alaba bog'ida tantanali bayram tadbiri tashkil etildi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi va nutq so'zladi. O'zbekiston xalqi butun taraqqiy parvar insoniyat qatori 2-jahon urushida erishilgan g'alabani ta'minlashga ulkan hissa qo'shdi. Jangohlarda millionlab yurtdoshlarimiz ko'ksini qalqon qildi. Qahramonlik namunasini ko'rsatdi. Front ortida qolgan ayollar, keksalar, yosh bolalarning fidoiyliklari ham chinakam qahramonlikdir. Poytaxtimizning Olmazor tumanida bunyod etilgan g'alaba bog'ida 2-jahon urushining uqubatli yillari o'zbek xalqining ko'rsatgan mardonavor jasorati aks etgan. Davlatimiz rahbari ushbu bog'ga tashrif buyurib, matonat madhiyasi yodgorlik majmuasiga gulchambar qo'ydi. Shuningdek, davlatimiz rahbari majmuadagi shon-sharaf muzeyiga kirib, undagi eksponatlar bilan yaqindan tanishdi. O'zbek xalqining 2-jahon urushidagi g'alabaga qo'shgan ulkan hissasini o'zida aks ettirgan g'alaba bog'idagi ilk tantanalar bog' markazidagi amfiteatrda tashkil etildi. Unda ishtirok etgan davlatimiz rahbari 2-jahon urushida qozonilgan g'alabaning 75 yilligi va xotira va qadrlash kuni munosabati bilan barchani samimiy tabrikladi. Davlatimiz rahbari o'z nutqida o'zbek xalqining 2-jahon urushidagi g'alabaga qo'shgan buyuk hissasini alohida e'tirof etdi. Jangohlarda jon bergan, kurashgan insonlar, front ortida mehnat qilgan fidoiy hamyurtlarimizning barchasi bugun yosh avlod uchun o'rnak ekanini, ularning qahramonliklari hech qachon unutilmasligi kerakligini ta'kidladi. Davlatimiz rahbari mazkur tantanali tadbir davomida video konferensiya orqali Qoraqalpog'iston Respublikasi va barcha viloyatlarda urush hamda mehnat faxriylari bilan muloqot qilib, ularni samimiy muborakbod etdi.